Xo'p, Nigoraxon, mana yoshingiz 37 ga chiqibdi. Nimaga shu paytgacha turmushga chiqmagansiz? Idealimdagi erkakni kutyapman. Idealingizdagi erkak qanday bo'lish kerak? Dubaydan villa berish kerak, gelika berish kerak. Kuniga kamida 2000-3000 dollarlik rasxatim bor. Va kichkinagina kaprizim ham bor. Qanaqa kapriz? Har oy chet el safariga chiqishim shart. Shopping qilishni juda ham yaxshi ko'raman. Masalan, Paris, Italiya, Shvetsiyaga chiqaman. Va yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Hamma bilan uchmayman. Chastni samolyotim bo'lishi shart. Bu narsalarga erishish uchun sizga ideal erkak shart emas. Nima qilish kerak? Sunlight study. Sunlight study. Sunlight studying zamonaviy buxgalteriya kurslari barchani o'qishga taklif etadi. Bu yerda siz 3 oy mobaynida auditor, soliq maslahatchisi va malakali buxgalterlardan buxgalteriya sohasini mukammal o'rganasiz. Talabalar uchun maxsus chegirmalar bor va kursni eng faol bitiruvchilarini ishga joylashtirish imkoniyati mavjud. Manzil: Toshkent shahri, Yunusobod tumani, Amir Temur, 1-chi proyezd, 6-chi uy, 4-chi qavat, Mo'ljal: Oloy bozori, O'zbekiston pochtasi. Unutmang, ilm olishga kiritilgan sarmoya har doim eng yaxshi daromad keltirgan. Sunlight studiyada vertolyot qo'nadigan joy bormi? Titanikda suzib kelsangiz ham joy topiladi. Agar sizda offline ta'lim olish imkoniyati bo'lmasa, onlayn kurslar ham bor. Idealimdagi erkak, senga dam. Men Sunlight studiyani tanladim.